Hayotingizdagi eng oson вечерний va нежный makiyajni bitta videoda bugunda o'rganasiz. Qoshimizni tarab olamiz, скотч imizni приклеивать qilib, обязательно консилер surib olamiz. Keyin mana shunaqa кисточка olamiz, плоский, точнее, такой круглый roq. Ozgina коричневый тень bilan ko'zimni ustiga o'tib oldim va растушевать qildim. И ozgina qoraroq тень olamiz, bunaqa взгляд imiz насыщенный bo'lishi uchun va скотч imizni olib tashlaymiz. Tadam, qiynalmasdan bizga ровный liniya chiqdi. Agarda biron to'y yo biron joyga borayotgan bo'lsangiz, блеск surib qo'ysangiz, juda chiroyli bo'ladi. И стрелочка chizdik. Обязательно база под макияж, Peace тоналка oldim va Chic консилер oldim, yuzimni свежий qilib berdi. Дальше bizada жидкий румяна ketadi va buni ham кисточка bilan растушевать qilamiz. Airspun bizada pudra и Dior highlighter. Bilasizlar, Diorni fanatiman. Дальше labimizga bir dunyo narsa chizamiz. Bilasizlar, labimni chizishni juda yaxshi ko'raman. Lily Kay коричневый qalam bilan uch xil pomada oldim. Birinchisi Chicni коричневый rangi, past qilib suramiz va labimizni o'rtasiga qizilroq pomadani olib, qo'limiz bilan растушевать qilamiz. Такой корейский, но при этом вечерний красивый lab bo'ladi va Chicni блеск ini suramiz, do'stlar. Ushbu makiyajni даже bo'yana bilmaydigan qiz ham qilib biladi. Всего лишь urinib ko'ring.